Navbatdagi lavhamiz quyidagi savol bilan boshlanadi. Avvaliga eshak go'shti edi, endi esa navbat itga yetdimi? Andijonda ro'y berdi deya aytilayotgan holatda fuqaro o'z xonadonida 10 dan ortiq turli itlarni saqlab kelayotgani va shu bilan birga jonzotga tegishli tana a'zolari ham borligi aniqlandi. Andijonda it so'yar shaxs qo'lga tushgani aytilmoqda. Sarlahali video xabar yuzasidan rasmiy ma'lumot olindi. Uy hayvonlari sirasiga kiruvchi bu gapirmaslar xonadonda nimaga saqlanayotganini ayta olishmaydi. Lekin mahalla ahlining hushyorligi ularning qiynoqqa solinishi yoxud barvaqt o'limini oldini oldi. Andijon shahrining o'zgarish mahallasida yuz bergan ushbu holat va tasdiqlanmagan ma'lumotlar ko'pchilikni dilini xira qildi. Joriy yilning 26-iyun kuni Andijon shahar mahallalaridan birida fuqarolarning murojaat kelib tushganligi sababli ishchi guruh tashkil etilib, ishchi guruhlar shu xonadonga kirib turib o'rganilganda fuqaroning yashash xonadoni 12 dona tirik jonzot it borligi hamda itga tegishli bo'lgan suyak va terilari aniqlandi. Ijtimoiy tarmoqlar tarqagan videolar bir oydan avvalgi video hisoblanadi. Surishtiruv davomida fuqaro bilan suhbatlashganimda fuqaro haqiqatdan ham itga qiziqqanligi uchun uyiga olib kelib boqadi hamda sog'ligini yaxshilash maqsadida itni go'shtini so'yib o'z iste'mol qilinganligi aniqlangan. Surishtiruv davomida hech qayerga sotmaganligi hamda o'z iste'mol qilinganligi ma'lum bo'lgan. Mazkur holat bo'yicha fuqaroga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 110-moddasi, ya'ni it va mushuk boqish qoidalarini buzish hamda 111-moddasi hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish moddalari bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib hozirda undirish choralari ko'rilmoqda. Aslida holat qachon va qanday yuz bergan edi? Fuqaro it go'shtini go'sht mahsulot sifatida biron bir shaxsga sotmaganligi va topshirmaganligi aniqlangan. Lekin it go'shtini shunchaki iste'mol qilib kelish ham tushunarsiz holat. Ayni paytda fuqaro bilan tarbiyaviy suhbatlar olib borilib, jonivorlarni boqish qoidalariga rioya qilishini hamda hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lmaslikni, ularni har qanday yo'llar bilan o'ldirmaslikni yoki mayib qilmaslik bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda.